Diqqat qidiruv. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-modda 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, huquqni muhofaza qiluvchi idoralardan yashirinib yurgan 1999-yilda Xiva shahrida tug'ilgan Jumanazarov Jumanazar Ikrom o'g'li qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, siz ushbu shaxs haqida biron-bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 71 kodi bilan 231 34 33, 97 kodi bilan 273 1101 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi.